Assalomu alaykum hammaga. Do'stlar, anchadan beri video chiqarganim yo'q. Chunki vaqt bo'lmadi, baliq bo'lgani yo'q. Endi baliq zakaz qilishni boshladik. Xudo xolasa tez-tez video chiqarishga harakat qilaman. Hozir bitta baliqimiz keldi. Hozir shu baliqimizni ko'rsatamiz. Sizga nima bor? Ko'rasizlar. Bittalab ko'rsataman. Xo'sh, mana baliqimiz, korobkamizni ochamiz hozir. Karobka juda ham katta. Katta karobka juda sutdi. Xo'sh, mana do'stlar, ko'rib turganlaringizdek baliqlarimiz. Bitta. Baklashga qaynoq suv quyilgan. Suv sovibdi. Endi bir 20 bo'lib qoldi suv. Ularni kechga yoqtiramiz. Bu ham suv baklashkada. Xo'sh, nimadan boshlaymiz? Bitta unas ko'kni yo'llar. To'planganlarda bo'ladi. Bitta akvariumni ichiga solib turamiz. Suvimizga adaptatsiya bo'lish uchun. Ko'kni yo'llar hammasi yaxshi, sog'lom, suv jinday sovigan. Dalshi Dalshi. Xo'sh. Suv sovigan o'zini. Dalshi bitta ham yo'q. Hozir buni ham yoqqa solamiz akvariumga. Xo'sh. Buni akvariumga solamiz. Suv to'lib ketdi. Xo'sh, hozir hammasini shu akvariumlarga solamiz bitta-bitta. Oh, navbat keyingi paketlarga. Ekan. Batta ham ko'kni yo'q ekan. Hozir buni ham akvariumga solamiz. Следующий. Bu ham ko'kni yo'q. Короче, 1200 ta ko'kni yo'q ekan. Buncha ko'p ne yo'q ekan deb ajablanishingiz mumkin. Hozir buni ham akvariumimizga solamiz. Akvariumga soldik. Bular hozir suv ichida jinday adaptatsiya bo'ladi. Shu akvariumimizga solamiz bularni. Xo'sh. Darsi bizda qizil neon. Qizil neonni paket ko'rib turganlardek. Xo'sh, короче, aytganimdek buni paket jinday havo ketib qopti. Lekin baliqlar yaxshi, chunki baliq ko'ryapsizlar, suv zo'r, baliq aktivni. Chunki bularni mana-mana odam ko'paytirgan, короче, bularni nima qilishdi? Bitta bizda razboralar mazmunlari zo'r ekan, xudo xolasa. Bitta ham razbora. Xo'sh, bularni hozir bitta akvariumlarga solamiz. Razbora, dostomiz. Keyin akvariumda xudo xolasa bularni obzor qilib beraman sizlarga. Xo'sh, mana adaptatsiya jarayonimiz boshlandi. Bitta hozir 1200 ta neon bor. Hozir bittasi mana sal qishayapti. Yashasa yashadi, yashamasa ketdi degandek. Yashashga harakat qilyapti, to'g'risi. Xo'sh, bularni ko'rib turganlar, mana
Kapilni yo'l bilan adaptatsiya qilyapmiz. Mana kapilni yo'l bilan. Shifatda voldiximiz bor, balolar qilmaslik uchun. To'plaganlarda neonchalar. Hozir bularni deta bir 10 minut, 15 minut adaptatsiya qilib, akvariumga qo'yaveramiz. Akvariumga joyladik. Sog'lom, aktivni. Bularda batareya yo'q, xudo xolasa. To'plaganlardek az boralar. Ya'ni xaratsinga kiradi, stay yuradigan balalardan. Neonlar bilan birga yurishdi hozir. Batta bizda radostomuslar. Bular hozir stressda. Svetini o'zgartirgan. Xudolasa bir 2-3 soatda o'ziga keladi stressdan. Radostomuslar. Anasi bu chekka to'planibdi. Xo'sh, bu yerda bizda qizil neonlar soni oz bo'lardi. Ular hammasi zo'r kelgan, xudo xolasa batareya yo'q. Adaptatsiya bo'ldi, akvarium berishdi hozir. Inshaalloh 1-2 kunda sotuvga chiqadi bular. Uje pashta sotilib bo'ldi desa ham bo'ladi bular. Chunki bularning klientlari bor. Shu bilan shu videomiz tugadi. Video yoqqan bo'lsa like bosinglar, podpisa qilinglar. Xudo xolasa yangi yillar kelsa qo'yishga harakat qilaman tez-tez kontentni ko'tarishga. Videoda podelitsiya qilinglar, video yoqqan bo'lsa obязательно like bosinglar. Hammaga xayr, tinch bo'linglar, sog' bo'linglar.